Assalomu alaykum, hurmatli musiqa darsi muxlislari va ud sozini o'rganmoqchi bo'lgan tomoshabinlar. Bugun ud dars musiqa darsini 3-chi darsligini boshlaymiz. Bugungi darsimizda barmoq joylashuvlar o'tgan darsimizda o'rgatgandim. Barmoq joylashuvlari haqida, o'ng qo'l, chap qo'l va tovush chiqarish usullari haqida gapirgandik. Bugun yana o'sha mashqlar davomi. Yani yangi mashqlar o'rgataman. Bugungi mashqimiz ud pardasida o'sha barmoqlarni ud simi ko'p bo'lgani uchun bu pozitsiya simdan simga o'tish qoidalari bor. O'shalar haqida, o'sha simdan simga o'tish uchun qo'lga bajariladigan mashqlar haqida bugun dars o'tamiz. Yuqorgi aytgandim, ud sozlanishini yana bir takrorlab o'taman. Do, sol, re, la, mi, do. Qo'l mashqlarini yana yangi qo'l mashqlarini o'rgataman bugun. O'tgan darsda takrorlagan mashqimiz agar esingizda bo'lsa, yana bir takrorlab beraman. 1 4 3 4 1 4 2 4 1 3 2 3. Mashq bordi bu. O'ng qo'l, chap qo'l munosabatlari, bir-biriga bo'lgan munosabat va qo'l mashqlari hisoblanadi. Yana shunga o'xshagan mashq. Endi simdan simga pastdan yuqoriga, yuqoridan pastga shunaqa mashq. Shu mashqni o'rgataman. Xo'p. Eng yuqorgi do simimizda eng past sozlanadigan udda eng yuqorgida joylashgan simdan boshlab o'rgataman. 1 4 o'tgangi o'sha 1 4 3 4 o'sha joylashuvda 1 bilan 4 joylashgan masofasi orasida mashq. 1 4 birinchi dosimda eng tepadagi tepada joylashgan simda, keyin 1 4 keyin mi simda 1 4 keyin la simda 1 4 keyin re simda 1 4 keyin sol simda 1 keyin do simda. Orqaga qaytamiz. O'ng qo'limiz tepaga pastga. Agar tepada pastga birinchi chalishda qiyinchilik tug'dirsa, hammasi tepada chalamiz. 1 chalamiz o'ng qo'limizni, undan keyin tepaga pastga qilib chalamiz. Bu 1 bilan 4-chi barmog'imizni o'sha ud dastasiga bo'lgan mashqi hisoblanadi. O'sha to'g'ri ushlash pastnovkada o'sha barmog'imizni uchi bilan bosib o'rgatgan pastnovka darsimizda pastnovka haqida gaplashgandik. Ushlash o'ng qo'l chap qo'l qoidalari haqida o'sha qoidalarga rioya qilgan holda chalinadigan mashq. Takrorlayman yana. 1 4 1 4 1 bilan 4-chi barmoqqa bajariladigan mashq. Endi 2 bilan 3-chi barmoqda bajaramiz shu mashqni. Shunda o'tgan darsda tushuntirgandim. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi parda 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi barmoqlar bilan bosiladi deb. Endi demak, 2-chi bilan 3-chi barmog'imiz mashqi bo'lgandan keyin 2-chi parda 4-chi parda eng yuqorgi dosimizda yana boshlaymiz. 2 3 chi barmoq 2 3-chi parda mi simimizda, la simimizda, re simimizda,
sol sınıfımızda. Do sınıfımızda. Orkaya kaytağımız. Tekrarlayımız. İkinci, üçüncü parmağı da. İkinci, üçüncü parmağı da maşık bacardık. Şimdi törtüncü, üçüncü, törtüncü parmağıdaki maşıklar. Demek törtüncü, üçüncü, törtüncü parmağımız maşık bugünden ki, o da hem üçüncü, törtüncü parda oladı. Şu düşündürken de bir, iki, üç, tört. Törtüncü parda de bugünden ki, üç, tört. Ma, üçüncü ve törtüncü parda. Şu yukarıki do, yuğun sımdan, yukarıki cöyleşken sımdan, yani tek başlayalımız. 3, 4. Mi ismi de. 3, 3, 4. La ismi de. Re ismi de. Sol ismi de. Do ismi de. Orkaya kaydağımız. Tekrarlayayım ben maşkını. Bir tört. Çalasını birden çalış organımız. Birincisi bir tört dedi. İkincisi iki, üç. İkinci, üçüncü parmağı olur. Üçüncüsü, üçüncü, dördüncü parmağı olur ve üçüncü, dördüncü pardalar. Maşık maşıktı. Birinci, şu birinci, dördüncü barmağı ve pardalar maşıkını. Birinci, toğuk kolumuz yakışı masalaşmınca saat çıkarıp 10 minut bir, dört barmağı maşıkını. On minut birbirinden dördüncü barmağı maşıkını çalgandan keyin 10 minut, 2 bile 3. parmağı maşık. Hop, 2 bile 3. parmağı maşıkını bacargenimizden kekin 10 minut, 3 bile 4. parmağı maşık. Bu maşık ut sazda simden simge otuş pozisyonları da barmağların cöyleşiyor anca yordan beri küyler çalgen de şu simden simge otken de maşıklarını şu barmağlarımız bemal ol yürüyüş için bu maşıklarını ilacı barıcı kovrak çalışımız talep kılınadı ut sazını organiş için şu maşıkını tekrarla kovrak çalışı tavsiye etmem. Hop, keyingi mashqimiz simdan simga o'tish pozitsiyalari va barmoqlarni bemalol harakat uchun
qilinadigan mashq. Eng yuqorgisimda boshlaymiz, ya'ni do'simidan. Bir, iki, uç, tört. Tört, uç, iki, bir. Orqaga. Şimdi simdan simga o'tib mashq qilamiz. Bir. En yukarıki do simidan, joylashgan do yo'g'on simidan boshlaymiz. Mi simida takrorlaymiz. La simida takrorlaymiz. Re simida chalamiz. Sol simida. Do simida chalamiz, eng pastda joylashgan. Mana shu mashqni takrorlaymiz. Orqaga qaytamiz endi. Şu mashqimizni orqaga qaytamiz. Re simida. İsmida. Do simida. Bu mashqimizni birgalikda takrorlaymiz. Agar sozni qo'lingizga olgan bo'lsangiz, iloji boricha sekin chalishga harakat qilamiz. Tez chalish keyinchalik chiqadi. Avval ovozimizni sifatiga e'tibor beramiz. O'ng qo'l, chap qo'l barmoqlar. O'sha o'rgatgan pastanovkamda o'sha barmoq bosish pastanovkalari, barmoqlarni 1-chi, 4-chi, 1-chi, 2, 3, 4 barmoqlarni o'sha bosish pastanovkalari ustiga, simning ustiga tepasi bilan tik yotqizmagan holda, tik bosgan holda o'sha o'rgatgan pastanovka mashqlarimizni aytganimdek bajarib birgalikda chalamiz. Agar u sozni qo'lingizga olsangiz, sekin tempda birgalikda chalamiz. Bu mashqlarni chalganda shu o'ng qo'l mediator ushlash qoidalari va ovozni yuqoridan tepadan pastdan o'ng qo'l qoidalariga ham alohida e'tibor berishingizni so'rayman. Bosayot pardasidagi pardamiz va ovozi sifatli chiqishiga alohida e'tibor berish kerak. Tez chalish birinchi muhim emas. Oldin ovoz sifatli chiqara olsak, tez chalganimizda ham ovozlarimiz u chalganda sifatli ovoz chiqadi. Muhimi ovoz oldin ovozini, uch sozini olib, ovoz va pardalarni bosish nimalarni sifatli bosib, sifatli ovoz chiqarishdi. Birinchi shuni sifatli chiqarishga erishsak, keyinchalik tez chalganimizda ham ovozlarimiz sifatli bo'ladi.
Kelinglar, mana shu o'tgan mashqlarimizni tez tempda qanaqa chiqadi? Shuni chalib beraman. Sekin tempda chalib o'rganganimizda tez tempda mana shunaqa holatda bo'ladi. Birinchi mashqimiz. Tez tempda mana shunaqa holat bo'ladi. Yana ham tezlashtirsak. O'sha bir bilan 4-chi barmoq mashqimiz bu. Endi ikkinchisi 2 bilan 3-chi barmoq mashqimiz tez tempda. Bilan 3-chi barmoq mashqimiz bo'ldi bu. Endi 3 bilan 4-chi barmoq mashqimiz. Xo'p, keyingi mashqimiz darsimizda o'tgan bir mashqimiz bor edi. Eslaringizda bo'lsa, 1 4 3 4, 1 4 2 4, 1 3 2 3 barmoqlarida va pardalarda. Takrorlayman shuni. Shunda ham tez tempda bir chalib ko'rsataman. 1 4 3 4, 1 4 2 4, 1 3 2 3. Mashq o'tgan darsda o'tgandik. Shuni ham tez tempda chalib ko'rsataman. Shu mashqlarimizni sekin sifatli o'rgansak, keyinchalik tezlashtirsak, mana shunday holatda chalinadi. Hozir boshida chalish, tez chalishimiz muhim emas. Tez muhimi ovoz sifatiga e'tibor berish va o'sha pastanovkalari, barmoq bosish qoidalari, o'ng qo'l, chap qo'l, mediator ushlash qoidalariga alohida, ya'ni takrorlayman, alohida e'tibor berishingizdan so'rayman. Boshida tez chalishimiz muhim emas. Muhimi sifatli chalishimiz. Shunda sekinda sifatli qilib olsak, misol uchun barmoq bosish, parda bosish, o'ng qo'l, chap qo'l holatlarini tezda ham shunda sifatli chiqadi. Mana shu o'rgatgan mashqlarimni uyda o'sha qonun qoidalariga rioya qilgan holda takrorlab, sekin takrorlab, o'sha sifatli ovoz chiqish sifatliklariga e'tibor bergan holda, ushlash pastanovkalariga e'tibor bergan holda iloji boricha ko'proq takrorlasanglar shunda ud sozni o'rganishimiz yana ham tezlashadi. Bu mashqni misol uchun 1 4 barmoqlari uchun 10 minut, 3 4 barmoqlari uchun 10 minut, 2 3 barmoqlari uchun 10 minut, 10 minutdan ajratib vaqtga qo'yib, iloji bo'lsa telefonlarda metronom bor, metronomga qo'ygan holda uni ijro qilsa ham bo'ladi. Shunda musiqiy temp his qilish ham paydo bo'ladi. Shu sozandada shu mashqlarni uyda sifatli o'sha qoidalarga rioya qilgan holda takrorlab kelinglar. Yanagi darslarda ko'rishguncha salomat bo'linglar. Xayr.